Zor TV taqdim etadi. Mo'g'ul balosidan batamom qutulish vaqti kelmadimikan? Urush davom etmoqda. Shunga yarasha tadbir ko'raylik. Asir tushgan har bir mo'g'ul bu gulxanning o'tini bo'ladi. Gurganch yonadi. Jaloliddin yonadi. G'alabamiz muborak bo'lsin. Amin. 14-yanvar, soat 21:10. Bu safarni da o'ziniki bo'lib, olamga chor soladi Jaloliddin. Siz u yerda dushman bilan kurashar ekansiz, biz bu yerda xoinlar bilan kurashdik. Meni zaharlagan kim bo'lgani ma'lum bo'ldi. Zaharlagan Qutlibek ekan. Mendirman Jaloliddin. 2-mavsum. O'tkazib yubormang.